Oliya Ravshan bilan Minecraftda 500 TNT bang'latamiz. Ketdi mashina? Ketdi. Ana kirdi. Vu! Rosa ketdi o'zi ham. Ulanaymi? Ha, ulan ol. Tepaligi полностью to'rtburchak. Mana hamma tomoni ichiga kirib olaveraymi? Ha, kirolmaydi. Ichiga kirib bang'latib. Ishonasizlarmi, o'rtoqlar? To'xtamay tepani yopib bersanmi o'zing? Yo'q. Voy, bangla. Ostdan jim turdi. Voy, voy, katyapti. Men vaqtim yurib. Vashi qattiq. Вообще qatib yubordi, o'rtoqlar. Vashi qattiq. Yurmayapti meniki, вообще yurmayapti. Vashi meni ketdi. Umuman qatmaydi bo'ldi, qatib yuboryapti-yu. Endi ishladi meniki. Meniki ham. Vuy, Uyni qara. Vuy. Uy, xudo, mana uni qara, butun yer sharini. 500 ta bloki. Vuy, plos. Uy, xudo. Nima bu? To'y nima? Bolalar, like bosib qo'yinglar. Vuy, o'sha meni uyimga ham kelib yubordi. Uyimni yarmini yo'q qilib yuboray debdi-yu, va. Yarmidan. Ya, yarmidan. Jichchasini yo'q qilib yuboray debdi-yu. Va. Ketdi ana. Bolalar shuni uyim bilan xayrlashaver. Endi tinig'i yo'q bo'ladi. Ana bo'ldi. Haqqoniy bo'ldimi? Vuy, ko'ryapsizlar, o'rtoqlar, 500 ta TNT ya. Agar shu video 10 mingta like yig'sa, shuni 128 ta blokkacha qilamiz. To'g'rimi, o'rtoqlar? Ha. Hozir 500 ta qildik, keyin videoda 120 ta qilamiz. 500 ta deyman. 1000 ta qilamiz keyingi videoda. Hozir общий anaqada 128 ta blokkacha chiqmaydi, endi tepagacha. Keyin safar shunaqa qilamiz. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar.